Assalomu alaykum, aka ukalar. Parvoz xumarvoz, aka ukalar. Hamma tinchmi, hammani ishlari yaxshimi? Aka ukalar. Kirib kelgan 2026-yil bilan hammani tabriklaymiz. Aka ukalar, ozgina mazamiz qasdi, shamolladik. Shuncha videoga chiqmay yurgandik, video chiqarmay. Endi yana chiqarib boshlaymiz, Xudo xohlasa. Aprelning 15ida chiqqan O'shamo jo'ja, aka ukalar. Makoni ham o'zini ham tanasi. Buni hozirgina bekorchi qildik. Miramir jo'ja bilan, aka ukalar, Telegram kanali o'tsangizlar tashlab qo'yamiz. Ko'rasizlar. Buni ham sotamiz, kimga qiziq bo'lsa. Zo'r ekan bu ham. Og'ir kaltaklari bor ekan. Sog' salomat bo'linglar, aka ukalar.